Siz ham farzandingizni 5 yoshda kitobni o'qib, ikkita uchta tilni bilishini xohlaysizmi? Unda videoni oxirigacha ko'ring. Hozir onalar orasida modaga aylanib borayotgan 5 yoshda farzandlarni o'qish va yozishga o'rgatib, shu bilan birgalikda ikkita yoki uchta tilni shu yoshda o'zlashtirishga harakat boshlangan. Man avvalo farzandingizni fiziologik harakatlarga o'rgatishingizni tavsiya qilgan bo'lardim. Chunki farzandingiz anatomik jihatdan avvalo asab, mushak tizimi rivojlanishiga, ana undan keyingina neyron bog'lanishlar, ya'ni diqqati jam qilish, o'qish, yozish va eslab qolishga harakat 5 yoshdan keyin rivojlanishini aytib o'tmoqchiman. Siz 5 yoshli farzandingizga qo'yayotgan talablarni bajarishdan oldin sizga beradigan savollarim. Xo'sh, farzandingiz koptokni aniq yo'naltirib otadimi yoki siz otgan koptokni ilib oladimi? Farzandingiz erkin ravishda arqon ustidan sakrab o'ta oladimi? Zinalarga bemalol chiqib tushadimi? Agar bu vazifalarni bajara olmasa, siz farzandingizni yaxshisi mayda motorikasi bilan ishlashni boshlab, diqqatingizni fiziologik rivojlanishiga va ana undan keyingina o'qish va yozishga e'tiboringizni qaratishingizni so'rab qolaman. Ha, albatta, 5 yoshda ham o'qishi, yozishi va ikkita uchta tilda bemalol suhbatlashishi eplaydigan bolalar bor. Lekin bu bolalar Alloh tomonidan qobiliyati bor bolalar hisoblanadi. Biz bilan farzandlaringizni sog'lomlashtiring, zero orzularni sog'lom bolalar quradi.